Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Smart. Bugungi videomizda biz Zombie Yevarni World degan o'yinni o'ynab maza qilib dam olamiz. Bu o'yinda zombilarga qarshi kurashib, ularni otib, o'ldirib, bitta zadaniyalarni bajarishimiz kerak. Tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, qani boshladim. Bu yerdan karta tanlaymiz ekan. Qaysi kartani tanlasam ekan? Shahar tanlaymiz. Давай, yana shahar tanlaylik birinchi. Mayli, boshladik. Videoni ko'rishdan oldin hamma barcha problema va ularni unutib tomosha qilinglar. Загрузка есть совет. Если положение клуба не его можно отрегулировать на настройках. Если, ну, masalan, agar bunaqa deb tarjima qilib, уже boshlanmoqda. O, juda yaxshi. Oy, kuchaydi, kuchaydi, loh kuchaydi. Ey, bora qol oldin. Ey, oldin kuchayyapti. Ishqilib настройкада agar управление to'g'ri kelmasa, to'g'rilasin dedi. Bu o'yin juda yaxshi ko'rinyapti. Men hali o'ynab ko'rganim yo'q. Men Google Play'dan skachat qildim. Zo'r edi bu. Bir rasmlarga qarasam yaxshi ekan. Telefon uchun bu normal zombi o'yinda. Wow. Loh, qani ketdik. Bu 45-42 metr nima degan? Ey, bora qol. Ana, yana maynoda qara, sakrayapti odamga. Men ko'rdim, left to'rtda sakrardi, o'sha yotqizib qo'yardi. O'shanaqa zombidan ekan bu. O'ldi. Uncha ko'plar. Ey, what the fuck? O'ldi. Onamni ham ishlatib ko'rak chiqibdi. Hoppa, o bitta durgani. Ey, hozir to'xta, sherimga tegma, yordam beraman, to'xtab turma. Hoppa, tamom, всё. Mana shu zo'r ekan, qaytamga otib o'tirgandan ko'ra bittada yo'qotar ekan. Hoppa, hoppa. Zo'r ekan lekin, rost. O, avtomatlarni qara. Wow. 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 Давай, to'pponcham bor ekan, qani ketdik mana shu yerga. Yo'lishiga, ikkinchisiga. Уже sheriklarimiz, ot, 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 ot. Ot, ot onamni o'ldir, onamni o'ldir. Loh, loh, loh. O, patronni oldim. Yo, yo, onamni yaxshi qara, onamni qara. Ey, onamni qara, onamni tutun chiqarar ekan. Yo, zombilar to'yi. Ah! Yordam ber. Yordam bersam bulardan to'lib yotibdi ekan zombi. Yana tutunga borsang joning ketar ekan. Voy billahi. Ana tutunni o'ldir, ana tutunni. Ey tutun, bora qol. Hozir ko'rsataman senga. Ey, baqqa, joning ketyapti. Yo'q, lo'q tezroq kelishga. Lo'q. Baqqa, shirin oyog'im. Patronlarni olay. Всё, bo'ldi, yetadi. Ketdik. Yangi avtomatim bor edi, qayerda? Sumkadami? Sumkani qayerdan ko'radi? O'ldi. Sherimga teginmasa. Orqamdan ham kelyapti ekan. Ketarman, sherigim o'ldiradi debman. Do'stlar, shu paytda men zapis qilgandim, zapisim o'chib ketibdi. Men bilmay qoldim. O'zim o'chib ketdi. Shunga men bu videoning davomini qanday qila olmadim. Shuning uchun uzr kechirasizlar. Lekin men bu videoni bir oydan beri olaman deb yotibman. Mayli, agar kam bo'lsa ham videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. U bitta tugmachani bosib qo'ysangiz bo'ldi. Bu menga katta bir motivatsiya bo'ladi. Ishqilib, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Iltimos. Hammaga xayr.